Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir g'amgin kishi donishmandning huzuriga kelib, "Aytingchi, meni qiynayotgan bu g'am tashvishlardan qutulishning biror chorasi bormi?" deya dardini doston qildi. "Avval sen mening ikki savolimga javob ber," dedi donishmand. Kishi donishmandga qarab, "Marhamat, so'rang," dedi. "Sen dunyoga kelgan vaqtingda seni qiynayotgan shu muammolar bor edimi?" deb so'radi. "Yo'q, dunyodan ketar vaqtingda shu g'am tashvishlarni o'zing bilan birga olib ketasanmi?" dedi donishmand. U yana "Yo'q" dedi. "Sen bilan kelmagan, sen bilan ketmaydigan narsa uchun nechun g'am chekasan? Sen dunyo ishlarida sabrli bo'l. Nazaringni yerga emas, samoga qarat. Shunda muroding hosil bo'ladi. Tabassum qil. Rizqing o'lchab qo'yilgan. Taqdiring belgilangan. Dunyo ishlari g'am chekishga arzimaydi, chunki u mudom tirik va abadiy zotning qo'lidadir." Mutafakkirlardan biri, "Mu'min ikki ishning orasida yashaydi. Biri yengillik, ikkinchisi qiyinchilikdir. Agar bilsa, bularning har ikkisi ham ne'matdir. Chunki yengillikda shukr qilish bordir. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlar." Oli Imron 144-oyat. Qiyinchiliklarda esa sabr qilish imkoni bor. Albatta, sabr qiluvchilarga mukofotlari behisob berilur. Zumar surasi 10-oyat. Agar baxtli hayot kechirishni istasangiz, hamma narsani taftish qilavermang. Hamma narsani aniqlash uchun tekshirib ko'ravermang. Hamma narsani tahlil qilavermang. Chunki qimmatbaho toshlar bilan shug'ullanuvchilar olmosni hadeb tahlil qilavergach, uning asli ko'mir ekanligini aniqlaganlar. Mu'min o'ziga ofiyat so'rashga ma'mur, o'ziga balo tilamaydi. Lekin musulmonga tushgan baloga nisbatan Alloh taolo hozirlab qo'ygan mukofotlarni tasavvur qilsa, boshi uzra turgan baloning ketmasligini orzu qiladi. Mu'min har chekkan alami uchun gunohi to'kiladi. Dunyo ozorlari uning uchun kafforat bo'ladi.